انا شنو خدي ساب الاغلي ام كي وقت ها سلام بيرسه عليك اميمس سلام بيرديو عليك اميمس خدايمي السلام عليكم ابا مالك ها اني نقتل بمزق اللي بيربسم بونو ما ديگاني سوپا شندا ایال قدرگه آنان قدرگه یتمه دیلره بوله اوپا هیش نمه دیمه بزگه حاطن این بلن اکلنگ آنه اینه باشنه یه دلارین هیش سوفه سنده که اوغلگه ها هیش دمه بومگنده یروشونه قرین خدا انصاف بیرسن بونقه کرلگن بالرگه ها نمسن ایدست طوره ده خدا سقلسن بزن بالرمز شلگی اخشمسن بلا خدا نوزه شون دا یخش ایاله ده آبا یخش مسیز یخش یروس ما یخش رحمت قلعه بالا کت باوت ما رحمت یخش آدم بو وضعیت ده قنچلگ یخش بولش کری بوسه شونچلگ یخش من ها یخش منم شو آیمز اوتگنلردن که ین انچه قینرب قلدیک ها نمس نیده سن اوکه اویم ده برکه اشم ده اونم بومی قلده ها با شو آنمز داورلرده یرگنه کممز بلسم اوکه من نمانو چونو بیتدم نمانو با یخش کورش بلن یخش میخر بیرشنه فرق بارکن آیمزنه اکلمزم یخش کورردیک فقط ikkalamizam yaxshi mehr bera olmadik. Ha. Juda ham qiyin ekan. Hamma narsa o'zgarib ketdi. Ishimdan tortib oilamgacha. Keliningiz umuman muomalasi ham o'zgarib ketgan. Avvalgi hayotdan hech narsa yo'q. Ko'cha-ko'ylar, tanish birishlar, qo'shnilar, mahalla hammasiga mani aybdor qilib qo'yapti. To'g'ri, o'zimni ham aybim ko'p. Endi bo'lar ish bo'ldi uka. Bunaqa sinovlar tushunib yetish uchun beriladi. Muhimi tushunib yetdik-ku, shularni. Lekin mana shuni tushunib yetish uchun onamizni yo'qotib qo'ydik. Endi mayli, o'tganlarni orqasidan gapirmaylik, kam. Endi qo'limizdan keladigan duolar o'qib, oyimni ruhlarini shod qilaylik, ukam. To'g'ri. Bu yog'iga mehr-oqibatli bo'laylik, ukam, bir-birimiz bilan. Siz ham kelib turing tez-tez, bizni yolg'izlatib qo'ymang. Xo'p. Endi menam yolg'iz qolib ketmay. Sizdan boshqa hech kim qolmadi. Kelaman ukam, albatta kelaman. Xatolarimizni to'g'rilaylik. Ha, shunda qo'shnimiz bor edi-ya. Gapirmang. Ro'shnoli ko'rmadi-ya bechara. Nimasini aytasiz, Rohatoy? Shu o'g'li bilan kelini hech kun bermadi sho'rlikka. Bechora, er o'lgandan keyin yolg'izlanib qoldi-da. Ancha qiynaldi sho'rlik. Juda yaxshi ayol edi. Ha, ish qilib o'g'liga insof bersin-da. Voy, o'g'lini ham qo'yavering, keliniga nima deysiz? Shu o'g'lini gijgijlaydigan, hamma yoqqa burab qo'yadigan mana shu kelini bo'ladi. Yo'g'e. To'g'rimi Laylaxon? Ha, to'g'ri aytasiz. Bir marta ovqat olib chiqqandim. Kelinini muomalasiga o'zim chidolmadim. Ha, shunaqami? Ha, mayli, o'tganni g'ibatini qilmaylik.
Rahmatli. Joylari jannatdan bo'lsin, qo'shnilar mayli. O'zingizlarda nima gap, qo'shnilar? Shu kecha o'g'limni ishi bo'yicha borib keluvdim. Yaxshi bo'ldi. Hozir. Assalomu alaykum. Ozodbek, keling. Keling, ko'ring. Keling, o'tiring. Xo'p. Kinoya tog'am qachon keladilar? Ha, hozir kelib qolsa kerak. Xo'p. Kinoya? Telefon qilmadingizmi tog'amga? Qachon keladilar? O'zicha Ozodbek. Sizga bitta gap aytaymi? Mayli, mayli ayting. Siz tengi bolalar uyda o'tirib darsini qiladi. Har kuni har yoqqa daydimaydi. Buvim o'tganlardan beri kelganim yo'q lekin. Shunga tog'amni sog'inib bir kelgandim. Ha. Tog'i sog'insiz, ishxonasi bor. Ha, deb kelursam yaxshimas. Undan ko'ra darslaringizni qiling. O'qishga kirish niyatingiz yo'qmi? Yo'q, niyatim bor. Ha. Avval buvim tirik bo'lganlarida hech qanaqa demasiz, kinoya. Ha, endi bu videolar. Mayli bo'lsa, men tog'am bilan ko'chada ko'rishib qolarman. Ha, aytgancha Ozodbek. Ha? Yana oyingizga gaplarimni aytib o'tirmang. Yo'q, men bunaqa gap yetkazmayman, kinoya. Yaxshi qilasiz. Hozir. Voy, kim bo'ldi bu? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz qizim? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Keling, rohat oy. Qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Qizim, bir maslahat bo'yicha keluvdik. Nabey. Shu qabristonga bormay qo'ydinglar. Bir ahvol bo'lib yotibdi dugonamizni qabri. Qabr boshiga to'sham qo'yilmagan. Biz borib ko'rib keldik kecha xotira kuni. Juda xaroba bo'lib yotibdi. Uyalmaysizlarmi? Qabristonga kirsangiz bitta xolidapan ismi yozilmagan. Opa, sizlarga qoptimi shu? Ha-da. Biz qadirdon qo'shnimiz necha yillik. Siz kecha kelgan kelinsiz. O'sha yerga men qaynonamni ko'rgani bormagan bo'lsangiz kerak. Voy. Voy, qo'shnichilik Xolidapani ko'rganingiz bormi? Eslab bordik xotiralab. Hali ulgurmadik. Vaqtimiz bo'lganda qo'yib qo'yamiz. Qachon ulgurasizlar? Qachon? Shuni olamga oshkor qilish shartmi? Butun mahallaga ham aytgandirsiz? Kerak bo'lsa butun mahallaga, butun domga yetib chiqamiz. Biz unaqa g'ibatchilardan emasmiz. Gapni tushunasiz deb keluvdik, singlim. Agar o'zingiz qila olmasangiz, erizga aytib qo'ying. Hali ham qimoqchi emasman. Voy, sharmanda. Voy. Tovba qildim. Unda Ozodjonga aytib qo'ying. Ko'rsak o'zimiz ham tayinlab aytamiz. Voy, xudo. Opa, siz aralashmay qo'yavering. Aralashaman. Qadirdonim edi mani. Shundo ayolni bilmadingiz. Hey, yuring, bunga gap o'qtirib bo'ladimi? Yuring, ketdik. Yuring. Ketdiga. Chiqing. Esatqa ikkilin keta.
Nima, boshqa ish yo'qmi biz uydan? Ha, nima qovog'ingdan qor yog'liyapti? Charchab ketdim, oyijon. Ha, uyingda bir ish yo'q, nimaga charchab ketasan? Qanaqasiga ish yo'q, oyijon? Ertalab saharlabdan turib, unaqa ber, bunaqa ber deb jonimga tegib ketdilar. Men xohlamaganman bunaqa hayotda yashashni. Oyijon, ajrashaman demoqchiman. Seni esing joyidami o'zi qizim? Ajrashaman degani bu oddiy gap emas qizim. Sen oxirini o'ylagin. Bitta bolang bor. Oyijonim o'lgandan keyin o'zgarib qolganlar. Oyijon o'ldilar. Endi men yaxshi yashayman desam? Hamma xarakterlarni o'g'illarga tashab ketibdilar. Biram mijg'o bo'lib qolganlar. Avval qaynonangni yomon deb kun bermasding. Endi eringni boshiga yetmoqchimisan qizim? Hech qanaqa ajrash yo'q qizim. Yashaysan. Oyijon, ko'rasiz-da, men baribir ajrashaman. Men turmushga xizmatkor bo'laman deb chiqmagandim. Eringni xizmatini qilsang, savob olasan-ku, ahmoq qiz. Oyi, siz nega o'zgarib qolgansiz? Avval unaqa emas edingiz-ku. Tasavvur qilgin, meni kelinim shu ishni qilsasan ko'tararmiding? Voy. Jinnimisiz? Sizga kim unaqa qilar ekan? O'ylab gapiring. Hammani o'zingni o'rningga qo'yib ko'rgin. Men boshqa, odamlar boshqa, oyi. Sen ajrashsang odamlar nima deydi? Odamlarning gapi bilan meni nima ishim bor, oyijon? Sen bilan gaplashgan odamni asabi buzilib ketyapti-ku, qizim. Oyijon, sizga ham yoqmayapman menda. Ey, qo'y qizim, men bir yaxshi o'tiramanmi deb kelgandim. Nuqul noliysan. Xo'p, nima qildingiz? Nima qiling, oyijon? Bilganingni qil. Baribir meni gapimga kirmaysan-ku. Bo'pti. Men ketdim. Asablarim buzilib ketyapti. Ajrashaman deb oddiy gapiryapsan, qizim. Buni oddiy odam qabul qilmaydi. Qaysi tiling bilan shunaqa deding, qizim? Men senga shunaqa tarbiya berganmidim, qizim? Uyalaman seni ishlaringdan. Oyijon, men hali hech narsa qilganim yo'q-ku. Bu hayotda hamma o'zi xohlaganday yashash kerak. Bo'pti, unda o'zing xohlaganday yashagin, meni esingdan chiqargin. Qani, amin. Insof bersin senga. Boshqa gapim yo'q. Amin. Yo'q, oyijon. Oyijon, o'tirsangiz-chi? Uf. Ha, nima gap? Gapim bor sizga. Gapiravergan, biz video ko'ryapmiz. Xullas, mana yangi idish tovoqlarim, chinnilarim kunda sinibotdi. Xo'p, nima qilishim kerak mana endi? Xo'p, olib beraman yana. Oyis, har kuni bitta idish tovoq sindiradilar. Qo'llari qaltiraydigan bo'lib qolganlar. Ana eski idish tovoqlar tiqilib yotdi-ku, shularga bergan. Ana u tashavoramiz degan idishlar bor-u, shularga bergan. Ha, to'g'ri. Men shuni o'ylamabman. Ha, o'shalarga berib yuborgin bo'ladi. Bo'ldi, bugundan shunaqa qilaman. Oddiy narsalarni ham mendan so'raysam, qo'shnilarga ana qiynalganlarga beramiz deb bitta katta korobkaga yig'ib qo'ydingmi? O'shani berib yuborgin bo'ldi. Ha. Xo'p, bo'pti. Dada. Qizim, kel.
Xo'sh. Xo'sh nima deysan qizim, gapiraver. Oyim tashlab yuboraman degan eski tishlarni men yig'ib qo'ydim. Nima qilasan ularni? Qarasiz, sizga ovqat beraman. Bu gap qayerdan olding? Siz ham buvim qariganda, siz ham eski tishda ovqat bergansiz-ku. Dada, bugun qachon keladilar? Hech qachon kelmaydilar qizim. Dada, bugun kesalar yangi tishda ovqat beramizmi? Beramiz qizim. Lekin bugun kelmaydida. Bugun bizdan xafami? Ha, juda ham qattiq xafa. Shukratiga qizim. Dada, siz yemaysizmi? Voy, erimni nima qilasiz, oyijon? Gapim bor mani, gapim bor. Mani har holda kuyovim bo'ladi, begona emas. Xo'p, nima gapingiz bor oyijon? Menga ham ayting. Senga aytadigan gap emas, baribir sen tushunmaysan qizim. Xo'p oyijon, bilsam bo'ladi-ku. Xo'p, mayli aytaman. Kecha mehmonga borganingda men nabiramdan gaplarni so'ragan edim. Xo'p, nima dedi? Kumushga yomon ta'sir qilyapsizlar. Nima dedi kumush sizga oyijon? Dadamni oyim har kuni urushib tashayaptilar dedi. Oy. Hali u gapni yetaklaydigan bo'ptimi? Yo'q. Sen uni tarbiyasiga noto'g'ri ta'sir qilyapsan, u bola qizim. Bola bo'lsa ham gap yetaklashga nima bor unga? Qizim, qizing sendan aqlli. U hamma narsani farqiga boradi. Xo'p, shunda hozir men yomonmanmi? Men senga yaxshi yomonsan demadim. Kuyovim bilan gaplashmoqchiman dedim. Ha, hozir 1-2 soatlarda ishdan kelib qolsa kerak. Ovqat qildingmi eringni kelishiga? Yo'q. Ovqat qilganim yo'q. Kuni bo'yi uyda nima qilding? Salonga bordim. Tirnog'imni qildirdim. Qoshimmi? Ha, bir kosa ovqat qilishga yaramading-a? Oyi, bu dunyoda odam o'zini ham o'ylash kerak-ku. Faqat ro'zg'or ish emas-u. Qizim, bilsang ayol kishi erini rozi qilish kerak, qizim. Ha, uy ishlarini qilsam erim rozi bo'ladimi? Bo'ldi, eringa telefon qil, gapni yig'ishtirgin. Qanchada kelarkin? Hozir menga telefon qilib bergin. Xo'p, hozir. Hozir, hozir. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling kiring. Yaxshimisiz? Yaxshi, xolajon. Tanajoningiz sog'mi? Xafa bo'lmang, o'tiring. O'zingiz yaxshimisiz, xolajon? Rahmat, Xudoga shukr. Men shu bitta ish bilan keluvdim, kelin. Ah, keling ichkariga kiring. Ha, qo'ying. Yo'q, shoshib turibman men. Voy, oyijoningizdan. Borlarida
ozgina qarz olib turuvdim, kerak bo'lib qolib. Bolam ishi yurishmay qoluvdi, shunga olib turgandim. Bolam, faqat endi oyiz yo'qlar. Shuni berib qo'yay, bo'ynimdagi qarzdan qutulay deb keldim. Oy, tiriklarida bera olmadim. Qachon topsiz beras dedilar. Mana endi olib keldim, bolam. Shu qarzimni berib qo'yay deb mana endi o'zlariga ishlatarsizlar. Oling. Ko'pdi rahmat. Juda ham yaxshi inson edi oyjoningiz. O'tiring, choy ichib ketardingiz. Rahmat, rahmat. Bolam bir kalima Qur'on o'qib o'tiring. Hop, oyi juda yaxshi inson edi. Mayli, men boray. Rahmat kattakon. Mayli. Rahmat, yaxshi bo'ling. Hop. Nimalar qilib qo'ydim? Hammaga yaxshilik qilib yurgan odamni. Mani gunohlarim ko'payib ketdi menda. Vaqtni orqaga qaytarish imkoni bo'lsa edi. Kech. Keladigan vaqtlari bo'lib qoldi. Kelib qolsa kerak hozir. Tezroq kelsa yaxshi bo'lardi. Voy, keldilar shekilli. Hozir oyjon. Ya, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Keldingizmi? Rahmat. Hop, kiyo charchamayapsizmi o'zingiz? Yaxshi, rahmat. Yaxshi yuribsizlarmi? Yaxshi kelib oldingizmi? Borsan chiqib turgin. Voy, nimaga? O'tirsam nima qipti? Choy damlab kelgin sen. Kiyo keldi-yu, onang keldi. Onang man axir, bir piyola choy damlab kelgin. Xo'p. Xo'p, hozir. Kiyo, men siz bilan gaplashib olmoqchiman. Nima gap, tinchlikmi? Kumushdan anchagina gaplarni eshitib oldim, kiyo. Hamma aybman deykan, kiyo. Nima gunoha deyapsiz? Qizim yangi kelin bo'lib tushgan vaqtlarida hamma ishlarni ham qilurmagin, qul bo'lib qolasan degandim. Keyin bora-bora bu umuman aytganini qilmay qo'ydi kiyojon. Endi kechda boshida mana boshda rosa erkalatib yuborganman. Kumush uydagi gaplarni shunaqa ko'chaga chiqaradigan bo'lib ketganmi hali? Kumush katta bo'lib qolgan. Hamma narsani farqiga boradi. U zehnli qiz. Shunaqa. Ochig'i, o'zim ham uydagi bo'layotgan muammolardan qiynalib ketdim. Avvallari bilinmasdi, yosh bo'lganmanmi? Yoki oyim o'tganlardan keyin meni ko'zim ochildimi? Tushuna olmay qoldim. Yo'q, kiyo, bu yerda ayb meni qizimda. Iloji bo'lsa meni kechiring. Bu ketishda menimcha bizga uzoq yasholmaymizmi deb qo'rqaman. Yo'q, kiyo, unaqa demang, shaytonga xayf bering. Yo, nima qildingiz? Avvallari oyimdan nolardi. Man ahmoq. Qizingiz gapiga kirib
کیچه یکندز آیم که بیت بار بولب قطعا گپرب دلر نو آرت کنم بلسیز ما مخاله دیم باش که تو رو بیرون میگالدم همه منی آمان اغل دی بولی ابته بر آناسن قاتل یه خارگنده خارشی ابته بونو که ترش جدا قینه کن آل دیزده اویت من کیو مایلیم بولارش بولده بیاغی نما بولشنه وقت کرسده ده مایلی سیده مایی بیاغ خفه بومین هم از جایده خبرگه بولار حاضر قلیسیز یخشم سیز رحمت اوزیز یخشم رحمت زیری کپ قامی اپسیز ما یو یخشه کلی اترین کلی یخش اترب سلامه آی جاندن که سقلب قامی دیلامه بولده لیکن کپ خطو قیانی که من اینده اینده کزم اچلی اپده اولگی وقت ارقای قید سید آگر بونچه اش بوب گیدمسته خمش نوزم قلردم اینده سیزم بلب قیانیز یخ کو خطایز چونگم بسیز یخشم یو لیکن بار بار وجدانم قینانی اپده ده سیزیم راست کمولیز گتیک گم من ایو ماولانون تورگه مخمسنا بار برم ده سیزدن بیتنرسن سورگن کلودم سوری بیمالال فقط ناتورو چونمیم التماس یو یو تنچلیم آی جانم اتکنلردن کهین اولردن استالیک هیچ نرسه قلمگن منگم شونگه کیم لردن بار بسه برسیز اسلا بیراردم یو خوب شما اب چخی بیرم آخو سزگه اوز دایور قب گویندم سومکه پاکیتلرگی سالب چونگه نیزو چون رحمت رحمت اوسن چونگنیز اچون اید کنچه بیت ده ینگلیگ من بار یورکی سغمیده کو خوزگر پاید ده لیکن اید کم کلده سیز بلن بولش کم کلده ایدین خلاس خوجهینم بیلیت آبدلر یولگه چقیب دلر شکونلر ده کپ قالدلر وای منچه یخشه سیزو چون خورسن بولدم رحمت اوسن جان یخش خبرم ایشتم زکنو خشو منی که چیرین اوسن جان خل خمس یخش بولده کورسس مایشانم خمس یخش بولشگه شونگه خوچینم کلشلرگه تیارگرلی کوری منم سیزگه یاردم گوتمن خوب اوسن جان رحمت سیزگه یورین سیزو کزتب قویمن خوب اوستگه نیچ کنن بیره گبلشمی امس شو تورت دیوارگی بیکن بالدیس سیزگه شو یخ یپده ما؟ بولردن هم ازاقلشب گیدیز اترب گپلشمگنمز گنچه بولده
bunaqada o'zingizni o'ldirib qo'yasiz. Ustaki, nimadir desiz-chi? O'zimni bir onasini o'ldirib qo'ygandek his qilyapman. Nima yo'naqa his qilasiz? Siz aybdormasiz u. Sizni deb bo'lgani yo'q. Bunaqa o'ylaversangiz, o'ylaversangiz kasal bo'lib qolasiz. Bo'ldi, mana tinch qo'y. Men o'zimga kelib olay, hech bo'lmasa. O'zimga kelib olay deb necha kundan beri chiqmayapsiz? Men bilan ham bolalaringiz bilan ham gaplashmayapsiz. Bo'ldi. Meni tinch qo'ygan, agar iloji bo'lsa. Endi boshqa uyga bormayman-u. Men endi hammasini tushunib yetdim. Xatolarimni to'g'rilayman. Meni kechiring. Endi kech. Men ham insonman, xato qilishim mumkin-ku. Endi bunchalik bo'lmaydi-da. Xo'p, adashdim. Mayli, o'zingiz o'ylamasangiz ham, bolalarimiz o'ylang. Bir marta imkoniyat bering. Xullas, mana bu telefonni akam onam uchun jo'natib yuborgandilar. Qimmat telefon ekan, o'zim ishlataman deb. Shu yerda ham o'zim o'ylab olib qo'yuvdim. Shuni opamlarga berib qo'y. Qaytmoqchi. Akangiz kelayotgan ekanlar. Nima? Yaqinda ovsinim aytdilar. Uyga kelgandilar. Akam mana bir umr kechirmasalar kerak. Nima yo'naqa deysiz? Oilada bo'lib turadi. O'zingiz aytardingiz-u, ahil bo'lish kerak deb. Akangiz musofirchilikdan kelyaptilar. Birga o'tamizmi? Bahonada kechirim so'rab olardingiz. Akam janozaga ham kela olmaganlar. Bo'ldi, xo'p, mana shuni opamga yetkazgan oyim uchun olingan telefon. Har qaraganimda ko'nglim g'ash bo'lyapti. Azgina o'zimga kelib olay, opamga bergin. Onamdan qolgan yodgorlik. Shuni opamga yetkazgin, xo'p. Aytganimni qilgin. Bo'ldi, keyinroq gaplashaylik, xo'p. Xo'p, yetkazaman. Faqat unaqa qilmang, o'zga kelib oling. Akangiz kelsalar boramiz-a? Boramiz. Rahmat. Faqat meni bezovta qilmay tur ozgina. Ha, xo'p. Hech bo'lmasa akam kelibdilar, yonimda ozroq turadilar. Lekin onam uchun akam mendan xafa bo'lib yurgan bo'lsa-la, bu yo'g'i nima qilaman endi? Menga qara. Narsalaringni yig'ishtirginda. Uyingga ketaver, xo'p. Nima deganingiz bu? Bu deganimki, mana shu onamning o'limida uyimizda bo'layotgan hamma muammolarda boshida sen turgan ekansan. Men buni o'sha payt tushunmagandim. Shuning uchun men ham yaxshi davolamaganimga, yaxshi qaralmaganimga afsuslanyapman. Lekin hozir afsus qilganimizda foydasi yo'q-ku. Foydasi yo'q, foydasi yo'q. Lekin onamni ham ortga qaytara olmayman. Tushun.
Hozir agar jahl qilsam seni juda ham yomon xafa qilib qo'yishim mumkin. Chunki qo'shnilarimizdan tortib opamgacha, qarindoshligacha hammasi seni aybdor deyishyapti. Shuning uchun o'zingni hurmatingni bilginda narsalaringni yig'ishtirib ketgan. Tushundingmi? Unday demang, qanaqa qilib ketaman, nima deb boraman? Xo'p, meni ham ayblarim bor, bilaman. Kechira qoling endi. Lekin agar ajrashib ketsak, o'rtada bolamiz bor. Men ham pushaymon yeyapman. Ayblarimni bilaman. Mani kechiring. Chin dildan pushaymonman. Vijdoning qiynalmayaptimi? Vijdonim qiynalyapti, siz ham qiynamang. Men sizsiz qanaqa qilib yashayman? O'zim ahmoqlik qildim. O'sha payt seni ketkizib yuborishim kerak edi. Hech kimning gapiga quloq solmay. O'zimni onamni o'zim o'ldirib yuborgandek his qilyapman o'zimni. Nima deganingiz bu? Sen bilan yashaganingga pushaymonman deyapsizmi? Shunaqa. Ha. Hech qayerga ketmayman. Kechiring, bilaman, ayb ish qildim. Aybimni tan olaman. Endi aytganlaringizni qilaman. Hech qachon gapingizni umuman ikki qilmayman. So'zingizdan chiqmayman. Mayli. Mana shu qo'ni qo'shnilar, qarindosh urug'lar, opam. Shular bilan gaplashgin. Agar ular seni kechirsa, senda imkoniyat bo'ladi. Bo'lmasa hech qachon hech qanaqa senda imkoniyat bo'lmaydi. Men ular bilan yashamayman-ku, siz bilan yashayman-ku. Xo'p, men ularni hammasidan kechirim so'rayman. Siz xavotir olmang. Uf. Alo. Labay qizim. Yana nima bo'ldi qizim? Shu muammolaring tugaydimi, yo'qmi? Har kun nolib telefon qilganing qilgan. Qaynanam unaqa, qaynanam bunaqa deding. Mana bechora o'ldi-ku. Endi yana nima kerak senga, qizim? Eringni unaqa dema. Ering yaxshi. Endi oilada bo'ladi-da, qizim. Yaxshi kun, yomon kun bo'ladi, ko'nikib yashash kerak, qizim. Yig'ishtir bunaqa gaplaringni. Shart emas biznikiga kelganing. Qizingni olgin-u, uyda o'tir. Mani uyimga bunaqa muammolar bilan kelma. Yaxshi kayfiyatda oilaviy kelinglar. Bunaqa urushib har kun nolib telefon qilaversang, ering butun bir umrga haydab yuboradi. Gap seni sig'ishtirmaslikda emas. Sen o'zing tushunmayapsan. Odamni har kuni ham yaxshi bo'lmaydi. Sal chidash kerak, sabr qilish kerak. O'tib ketadi hali. Sen hali boshqa ayollardek qiyin sharoitda yashayotganing yo'q. Ering yaxshi bo'lsa, uy joying bo'lsa,
shiringina qizing bo'lsa, buncha noliganing noligan. Bo'ldi, men hozir telefonni o'chiraman. Telefon qilma bunaqa muammolaring bilan. Tinchgina yashagin. Bo'pti, qizingga qara. Eringni ko'nglini ol. Keyin yarashganingizda birga kelasizlar. Bu qizga hech gapni uqtirib bo'lmaydi-da. Menga qara. Meni jahlimni chiqara bermagin. Bo'ldi, men shu qarorga keldim. Biz birga yashamaymiz. Ketasan dedimmi, ketasan. Yetar, bo'ldi, qiling. Gaplashmaylik unaq qilib. Aybimdan pushaymonman. Bu mavzuni ha deb ochishda nima foyda? Ikkimizga zarar, bolaga zarar, boshqa hech kimga zarar emas endi. Ey, menga qaragin. Men yashamayman sen bilan. Jonimga tegdi hamma. Hamma biladi. Mana shu onam seni deb olib ketdi. Bitta men aybdor emasman, siz ham aybdorsiz. Menga qara. Ikkimiz ham beetiborlik qildik. Uni ustiga men siz bilan yashash uchun oila qurganman. Oyiz bilan emas. Ming'illama. Qo'limdan kelgancha harakat qildim. Boshqa yana nima qilishim kerak, ayting? Menga qara. Faqat meni ayblaysiz. Bolaga qaraymanmi, oyizga qaraymanmi, sizga qaraymanmi? Shuncha kelinlar eplab yuribdi-yu. Nega sen eplamaysan? Birorta odamni xotinini yo biror-bir odamni kelinini shu qaynanasi shunchalik bir yomon ko'rgan, qiynaganini mahallada hech kimdan eshitganim yo'q, faqat seni gapirishadi hamma. Mahallada qanaqa bosh ko'tarib yuraman, ko'chib ketayman seni deb. Oyjonga o'xshab hech kim ko'chada dardini doston qilib yurmaydi. Menga qara. Mahallaga olib chiqmaydi uydagi gapni. O'tib ketgan odamning orqasidan gapirmagan. Ozgina uyalsang bo'lardi. Nima, to'g'risida? Hozir qaysi kelin qaynonasiga qaraydi? O, o'zingni yig'ishdi. Mahallada qaysi kelin qaynonasi bilan yashayapti? O'zimni zo'rg'a bosib turibman, bu narsa qilib qo'yaman. Oyjon, menga rahmat desin. Sizni alohida olib chiqib ketmaganim uchun. Yetar, meni tilimni qichitmang siz ham. Meni gapirtirmang. Bizdan hamma xafa. Meni ham ko'chada ko'rishsa. Ko'rganlar, qo'ni-qo'shnilar onangni o'ldirib qutuldingmi deb gapirishyapti. Ularga nima deb javob berishni bilmayapman. Shuning uchun ham senga. Senga rosa jahl qildim. Aslida ayb o'zimda. Endi u yog'iga mana shu qilgan xatolarimizdan to'g'ri xulosa chiqarib hammasini joyiga qo'ysak bo'ladi. Faqat bu yog'iga ehtiyot bo'lish kerak. Seni qarindosh urug'larimiz, mahalla, qo'ni-qo'shnilar, tanish bilishlar hammasi kechirgani bilan ularning hech qaysi o'sha paytda qilgan zulmlaringni, vaqtida qilgan xatolaringni unutishmaydi. Kechirgani bilan unutmaydi. Endi harakat qilginki, meni hamma yaqinlarimni ko'nglini topishga, ularni fikrini o'zgartirishga, onamdan keyin o'zgarganingga, hech bo'lmaganda ishontirishga harakat qilgan. Agar qo'lingdan kelsa o'zgar. O'zgara olmayman desang, o'zgarganingga ishontirishga harakat qil. Xo'p. Siz menga ishoning.
Siz aytgan hammasini ko'nglini olaman. Siz aytgandek o'zgarishga harakat qilaman. Hayot shunaqa ekan. Pushaymon yeganing bilan, afsuslanganing bilan hech narsa o'zgarib qolmaydi. Eng muhimi xatolarni to'g'rilash. Eng muhimi xatolardan to'g'ri xulosa chiqarishdir. Qolgan hammasi o'tkinchi narsalar. Vaqtni orqaga qaytarib bo'lmaydi. Men senga ishonaman. Eng muhimi farzandlarimizning xotirasida, yaqinlarimizning xotirasida qaynonasini qiynab o'ldirgan, onasiga azob berib, hayotini zulmatga aylantirgan bir farzandlar sifatida qolmasak bo'ldi. Qolgan hammasi o'tib ketaveradi. Xo'p, hammasini aytganingizdek qilaman. Siz ko'nglingizni xotirjam qiling. Siz yonimda bo'ling. Yonimda tursangiz bo'ldi. Men yoningdaman. Senga ishonaman. Nima gap, opa? Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Yaxshi. Akam bilan gaplashdim. Haliyam. Bizdan xafalama akam. Yo'q, tushuntirdilar. Xafamas ekanlar, yaxshi ekanlar. Vaziyatni tushuntirdilar. Endi bu yog'iga bir-biringlarni tushunib yaxshi yashab ketinglar. O'rtada bola bor. Ularni o'ylash kerak. Sizlarni de farzandinglar aziyat chekmaydi-ku. Xo'p, opa. To'g'ri, hamma ham yoshlik qilib qo'yadi. Hammamizda ham ayb bor. Endi o'zingizlarni aybinglarni tushunib xulosa chiqargan bo'lsanglar yaxshi. Opa, men hammasini tushundim. Biz juda ko'p onam uchun qiynaldik. Yetarlicha asabbuzarliklar bo'ldi. Bir necha marotaba ajrashishgacha bordik. Lekin hammasini tushundik. Pushaymonmiz. Qarindoshlarimizga, boshqa yaqinlarga, hammasiga tushuntirdik. Biz o'zimizga kerakli xulosani chiqardik. Endi gapni ko'paytirgan bilan, kimdir kimdirning orasini buzgani bilan, orada fitna ko'paygani bilan hech narsa o'zgarmaydi. Kimni qanaqaligini, haqiqiy yuzini vaqti o'zi ko'rsatar ekan. Shuning uchun sizga ham rahmat. Tushunganingiz uchun. Keliningiz xatosini tushungan. Bundan buyog'iga bu ham harakat qilyapti. Mayli, bir-biringlarni tushungan bo'lsanglar bo'ldi. Hammada ham xato bo'ladi. O'zimda ham ayb bo'ldi. Onam kasalliklarini bilib balki olib ketishim kerakmidi. O'sha vaqt o'zim ham vaziyatimni to'g'rila olmadim. Opajon, men ham aybimni bilaman. Sizdan ham kechirim so'rayman. Qilgan ayb ishlarimdan pushaymonman. Mayli. Beayb Parvardigor. Hammamizda ham ayb bo'ldi. Aytishadi-ku, yo yaxshi bo'ladi, yo yaxshilikka bo'ladi deb. Xudo xohlasa vaqt kelib o'tib ketar hammasi. Ha, albatta.